Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ahli mu'minlar va musulmon birodarlarim, menga ko'p kishi savol berishdiki, nima uchun baxtiyor akasiz jazira qo'ygansiz? Shuni bizga tushuntirib bering degan. Ya'ni musulmon birodarlarim, men birinchi videomda jaziratul arabdan boshlaganman. Ya'ni jazira Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Makkada tug'ilganlar, buni arablar jaziratul arab deydi. O'sha yerdan men boshlaganman. Makkadan. Keyin men kanalimni ko'p o'zgartirganman, lekin YouTube'da ko'p tushunmaganim uchun otlarni qanday o'zgartirishni bilmasdim. Oxiri menga bitta-ikkita aka-ukalar menga yordam berishdi. Alloh rozi bo'lsin ulardan. Inshaalloh sizlarga otlarni aytib o'taman. Va jaziratul arabga 6 ta arab davlati kiradi. Bulardan Saudiya Arabistoni, Qatar, Emirat, Kuveyt, Bahrayn va Sultonatu Oman 6 ta arab davlati jaziratul arabga kiradi, ya'ni issiq arab davlatlari. Shulardan eng issiq nuqtasi bu Makka, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam tug'ilgan shaharlari. Va al-Jazeera bu bir xil arab kanallarida ham bor. Yana men ko'proq arab tilini jazira bu arab davlati o'sha kanalda faqat issiq axborlarni yetkazadi. Islomiy tarafdan va siyosat tarafdan men o'sha arab kanalini yaxshi ko'rganman va o'sha arab kanalidan ko'proq arab tilini o'rganganman. Mana men Yevropaga kelganimda men nemis tilini bilmasdim, anglishchani bilmayman. Men shu Yevropada, shu Germaniyada, Berlinda bo'lganimda, shu bir narsaga muhtoj bo'lganimda, subhanalloh yonimdan bironta arab chiqib qoladimi deganimda, shuni deb o'ylab bo'lib qolgan vaqtimda yonimga subhanalloh bitta arab kelib, menga arab tilida gapirib ketadi. Men subhanalloh shunday xursand bo'lamanki, u meni arab deb o'ylaydi, mamlab arabcha suhbatlashib ketadi. Shundan keyin men ham arabcha suhbatlashib ketib xursand bo'laman. Ya'ni buni ma'nosiki, men arab tilini bilganimligim uchun menga shuncha plus bo'lgan. Ya'ni arab davlatida yurganimga va yashaganimga va shu jaziradan o'rganganimga shuning uchun men kanalimda Al-Jazeera deb qo'yganman. Va subhanalloh ko'p kishini onasini umri uzoq, rizqi ulug' bo'lsin. Ko'p onaxonlarimiz aytadiki, o'g'lim to'xtab turgan ovqatni issiqligida yeb borgin deydi. Yo tandirdan non pishirsa, mana tandirdan issiqqina non uzib keladi onajonlaring. Issiqqina tandirdan issiq nonda. O'shanga jaziratul kanallari faqat issiq axborni yetkazadi. Islom tarafdan va siyosat tarafdan ishim yo'q, asosan islom tarafdan. O'shaning uchun men ham shu kanalimda sizlarga issiq axborlarni yetkazishni xohlayman. Bu kanalimda arablar ham obunachi bo'lgan. O'shaning uchun bir qilcha yillarda men arabcha gapirib o'taman. Xafa bo'lmanglar, nima desam o'zingni ko'rsatyapsan deb yo'q. Keyin subhanalloh men o'zbek, tojik, qirg'iz, qozoqcha bularni men hammaga yetkazib bera olmayman. Ya'ni men arablarni fitnasidan qo'rqmayman. Men asosan kimni fitnasidan qo'rqamanki, mana shu meni zabonimni tushunadigan o'zbeklardan. Fitna harom. Fitna qilmaylik. Men mumkin xato qilishim mumkin. Bir xillar meni shevamga tushunmaydi, aksentimga. Bu majburiy emas. Har bitta millatda aksent bor, sheva bor. Men sizlar xohlagandek o'zbek tilini adabiy tilda gapirib bera olmayman. Meni xudo rahmatli onam Mukarramxon, meni ayam bo'ladilar. Alloh rahmat qilsin onamni. U kishi til adabiyotdan dars berganlar. Meni onam chiroyli gapirganlar.
o'zbek tilini. Lekin men o'zbek tilini sizlarga chiroyli gapirib bera olmayman. Nima uchun? Mumkin yaxshi o'qimaganman, mumkin yaxshi tushuntirib bera olmayman. O'zbek tili ham juda ham grammatikasi qiyin. Hamma ham gapirib keta olmaydi. O'shaning uchun musulmon birodarlarim ko'p kishi menga yomon gaplar yozadi. Hasad qilmanglar. Hasad ko'pchilikka olib kelmaydi. Havas qilinglar. Men ham ko'p kishiga havas qilardim. Domlamizga havas qilardim. Onamni duosini olganman. Odamga hasad qilmanglar. Baxillik qilmanglar. O'sha odamdan duo olinglar. Niyat qilsalaring, havas qilsalaring Alloh taolo sizlarga yetkazadi. Mana shu mening gapim. Musulmon birodarlarim, arab tilini o'rgansak juda ham yaxshi. Men Yevropada qayerlarda yursam, arab tili menga yordam beradi. Alhamdulillah. O'shaning uchun jaziradan faqat yangi yaxshi xabarlar eshitdinglar. Alloh taolo hammalaringning umrlarini uzoq qilsin. Avvalambor ota-onalaringni va har bitta blogerni Alloh taolo kanaliga rivoj bersin. Menga ham blogerlar yordam bergan. Kanalimda minuslarni aytganlar, o'shalardan Alloh rozi bo'lsin. Doim xursand bo'lib yuringlar. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillah. Ha!